yuboradi. Bu yoqni masxara ohangida gapiryapti. Xulosa shuki, seni turishing, o'tirishing, yeyishing, kiyinishing, uyingni to'shak ko'rpachalari, kundalik sarf xarajatlaring odamlar xohlaganidek bo'lishi kerak. Hissan va ma'nan bo'g'ilsang ham, saodat va molingda falokatga uchrasang ham, nafasing kuyib ketsa ham, odamlar seni tanqid ostiga olsalar ham, shunday qilishing kerak. Bo'lmasa sen tanqid qolasan. Odamlar doimo mana shu odamlar deydi. Ey odamlar, biz qachon o'zimiz uchun yashaymiz? Biz qachon shariat va aqlni chegarasida tura olamiz? Bizni oramizdan mana shu shikanjalarni sindiradigan aqlli va baquvvat kishilar qachon chiqadilar? Ammo men Allohga qasamki, bularni birortasiga parvo qilmayman. Lekin menga nasihat kerak degan kishiga nasihat shunday qilamanki, har kim avvalo diniga ergashsin. Biror harom ish qilmasin. So'ng aqliga ergashsin. Cho'ngida nimani yaxshi deb ko'rsa, shuni amalga oshirsin. Yopinchig'ini miqdoriga qarab oyog'ini cho'zsin. Yopinchig'i sal kaltaroq bo'lsa, cho'zib qo'yib, oyog'i tashqariga chiqib, sovqat bo'lib qolmasin deydi. Zaruriy xarajatlarga pul sarflasin-u, isrofni tark qilsin. Agarchi boylarni boyi bo'lsa ham, odamlarni gaplaridan qo'rqmanglar. Modomiki biror harom va shar'an nojoiz ishni qilmasalaring bo'ldi. Odamlarni gapirmoqdan boshqa yana nima ishi bor? Payg'ambarimizniki, payg'ambarlarning xotami Muhammad sallallohu alayhi va sallamni majnun deganlar shu odamlarda dedi. Janob Rasulullohni sehrgar, kazzob deganlar mana shu odamlarda. Sizki janob Rasulullohni aytganini qilsangiz, sizni haqingizda ham endi nima desa deyursin endi ularning. Odamlarning gapiga parvo qilmang. Sahobalardan birlari bir o'tirishga, hatto elchilar kelganda o'tirishga borganlarida ovqat yeb bo'lganlardan keyin tovoq bilan qo'llarini yalagan ekanlar. Tavoqda yalab, qo'llarini yalab turganlarda yonlaridagi do'stlari taxsir, uni katta-katta mehmonlarni oldi, shu ishni qilmasangiz bo'lardi, xijolat ekan, qo'lni yalashdi dedi. Uchatgan ekanlarki, "Atruku sunnata nabiyyi li ha'ulal hamqa." Men Habibim Payg'ambar alayhisolat va sallamning sunnatini shu ahmoqlar uchun tark qilamanmi dedi. Janob Rasulullohning sunnatini men ahmoq uchun tark qilamanmi? Biz ham shunday bo'lishimiz kerakki, odamlar gapirishlik uchun bir ish qilmasdan, balki Xudo taboraka va taoloning roziligini istashimiz kerak. Bitta nasihat, bitta hadis shu o'rinda. Chunki qaysi banda deblar janob payg'ambar alayhisolatu vasallam, qaysi banda bir ishni qilayotganda Xudoy taoloning farmoniga nazar qilmasa, odamlarni rozi qilaman deb ish qilsa-yu, shu ishni tepasida Xudo nima deydi ekan deb turib fikr andisha qilmagan bo'lsa, Alloh taborak va taoloning farmonini e'tiborini qilmagan bo'lsa, odamlarni xursandchiligini e'tibor qilgan bo'lsa, Xudoy taborak va taolo o'sha xursand qilaman degan odamlarni qo'lida buni rasvo qiladi deb yozgan Abdulloh. Xursand qilaman degan odamlarni qo'lida buni rasvo qiladi. Ularni ham nazardan qoladi, Xudoning nazaridan ham qoladi. E'tiborlaring uchun rahmat, salomat bo'linglar. Alloh hammamizni hidoyat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat.